Damazda arzonchirog'ini so'rayotganlarga 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Краска lar почти toza desam ham bo'ladi. Вмятина li joylar uchun, qirilgan joylar uchun bitta ikkita пятно lari bor. Mana bunaqa. Ko'rishinglar mumkin. Mana shu septirib chiqarib olishinglar kerak. Balonlari средний holatda, salon holatlari. Mana shu eshik ozgincha g'irchillab qolibdi. Moy quydirib yuborasizlar. 210 ming yurgan. Yaxshi чехол lar taqib qo'yilgan. Barladi, metan gazlar. Mana salon orqa holatlari yomon emas. Yurib turgan tayyor mashina. Shu bitta химчистка, bitta полировка li ishi bor. Texnik ishi yo'q. Kuzovida mana bunaqa joylarni qildirib olish kerak. Mana bu вмятина. Xo'p, keyin ikkala стопа ni alishtirib olasizlar. Mana shu bitta карандаш lar to'g'irlatib olsanglar yaxshi holatga keladi. Краска si toza deyapti. O'sha mana shunaqa mayda chuyda joylar uchun sepilgan joylari bor ekan. Yana ko'rib, tekshirib, проверка qilib olaverasizlar. Yo'q narx kanalimizdan olib, maza qilib haydashingiz uchun bor yo'g'i 3990 dollarga beraveramiz. Egalar nomeri har doimgidek pastda. Bemalol telefon qilib, baraka qolishingiz mumkin. Suyaklari but butun ko'rib, tekshirib olaverasizlar.